Barchangizga salom alaykum azizlar. Siz Voidot kanalini kuzatib bormoqdasiz. Hozirgi videorolikimizda aktyor Javohir Zokirov haqida bilib olasiz. Tayyor bo'lsangiz, videorolikni boshladik. Javohir Zokirov 1972-yil 9-noyabr sanasida Toshkentda tug'ilgan. U mashhur Zokirovlar sulolasining vakili bo'lib, marhum aktyor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Jamshid Zokirov va aktrisa Gavhar Zokirovalarning farzandi hisoblanadi. Ushbu aktyor oilada to'ng'ich farzand bo'lib, uning Oxista ismli bir singlisi bor. Javohir Zokirov san'atkorlar oilasida tug'ilgani bois, uning bolaligi asosan teatr sahnalari va suratga olish maydonchalarida o'tgan. Shu boisdan u kinoga juda erta, ya'ni 6 yoshdan kirib kelgan. U san'at sohasi dagi faoliyatini xonandalikdan boshlagan bo'lib, o'sha mashhur bolalar guruhining a'zosi bo'lgan. Agarda siz o'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, omad silkasi opisaniyada. Ushbu guruhda Javohir Zokirov bir necha yil faoliyat yuritgan hamda xonanda sifatida 2001-yilda o'zining yakkaxon konsertini ham taqdim etgan. Keyinroq u Moskvadagi Butun Rossiya kinematografiya oliygohida tahsil olib qaytgan. Javohir Zokirov aktyor sifatida bugungacha 20 dan oshiq filmlarda suratga tushgan bo'lib, ular orasida Sotqin va Baron filmlaridagi rollari bilan tomoshabinlarning mehrini qozongan. Bu aktyor faoliyati davomida nafaqat O'zbekiston kinosida, balki o'nlab xorijiy filmlarda ham ishtirok etgan. Aktyorning shaxsiy hayoti haqida Javohir Zokirov mashhur o'zbek yozuvchisi G'afur G'ulomning nabirasi Shahrizod G'ulomovaga uylangan bo'lib, hozirgi kunda ularning bir qiz va 2 nafar o'g'illari bor. Bugungi kunda 47 yosh arafasidagi Javohir Zokirov faoliyatini aktyor, rejissyor va xonanda sifatida davom ettirib kelmoqda. Shu bilan birga azizlar, videorolikimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agarda videorolikimiz sizga yoqgan bo'lsa, like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Bundanda qiziqarli videoroliklarni bizning kanalda kutib qoling. Xayr-salomat bo'ling.